uyda yozda salqin, qishda issiq bo'lishini ta'minlaydi. U mana tandirdan chiqdi chiqdi. Va donalab ham misol uchun aholiga ham beriladi. U mana tandirdan chiqdi chiqdi. Keramik sopolg'ich so'raganmidinglar? Biz zavodiga kelganmiz akalar. Ya'ni o'sha rangi o'chmaydigan sopolg'ichlarni tandirdan hozir yangi chiqdi, hozirgina ochishibdi. Juda issiq ekan ichkari ham, g'isham issiq. Hozir sizlarga bitta ovozini ko'rsatib beramiz. Ya bismillah, qaranglar. Buni ovozigalar maza qilasizlarda. Buni akalar mana shunaqa qizg'ish rangi ham bor ekan, hamda molochnik, gohila sariq ham deb qo'yishar ekan. Mana shunaqa rangi ham bor ekan. Hamda bu akalarimizda bundan tashqari 10 ga yaqin облицовочный g'ishtlar bor. Har xil turdagilari, Rossiyaniki, Turkmaniston, Eron, har xil Toshkent zavodlaridagi ham bor. Aynan mana shu keramik g'ishtlar o'zimizda ishlab chiqarilyapti Farg'onada. Videoda oxirgacha tomosha qilsanglar, hech kim aytib o'tmagan ma'lumot, ya'ni narxlari bilan birgalikda Optim zavod narxi bilan birgalikda sizlarga obzor tayyorlaymiz. Videoda oxirgacha tomosha qilinglar. Telefon raqamlar ekranda bo'ladi. Bemalol bog'lanishlar mumkin. Azizlar, bo'lmasam sizlarga Zafar aka bilan birgalikda ma'lumotlar berib o'tamiz. Zafar akasizmisiz? Assalomu alaykum. Keldilar. Aka, o'zimizni ishlab chiqarlar ekan. Men chetdan kelar deb o'ylardim. Ko'pchilik bilmardi-da. Xudo xolasa, Optimga ham beraverasiz. Optimga va donalab ham, misol uchun, aholiga ham beriladi. Albatta, to'g'ridan to'g'ri zavoddan o'zlari sotib olish mumkin. Bu g'ishlarda afzalli tomoni tabiiy rang chiqadi, rang qo'shilmaydi va har bir teshik rangi o'chmaydi. Rangi o'chmaydi. Tabiiy Allohning qudrati bilan pechkadan tabiiy rang chiqadi. Sariq va molochniy va qizil ranglari mavjud. Agar bu g'ishlar bilan uyda fasadini qoplaydigan bo'lsa, uyda yozda salqin, qishda issiq bo'lishini ta'minlaydi va zvuk izolyatsiya nimalari hisobga olingan teshiklari. Ha, bu misol devor ko'tarilib bo'lgandan keyin fasadga misol suv apoq qilinmasdan qilinadi, to'g'rimi? Albatta, suv odan oldin qilinadi. Ha, keyin bundan keyin suv qilish shart emas, o'zi shart emas. O'zi turaveradi. Keyin eng ko'p berilgan savol sizda ham shu bo'lsa kerak, bunda ya'ni mangallar bo'lyapti-yu, letniy oshxonalar. Shularga ham foydalansa bo'ladimi? Mangallar tashqi fasadlariga bemalol bo'lsa bo'ladi, yorilib ketmaydi. Yorilib ketmaydi. Endi sopol bo'lgandan keyin, tabiiyki bu hammaga chidamli bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, albatta. Bitta hozir ichkaridan ham bitta ko'rsatib qo'yamiz, lekin juda ham issiq ekan. Hozir necha mingta pishdi aka hozir? Tayyori bor. Hozir tayyori 50 mingtasi tayyor. 50 mingta. Issiqligini qaranglar. 950 ming gradusda pishadi. 1000 gradusda? Olovda pishadi. Ketdik, ketdik, ketdik. Hozir mana shu qizg'ichlar bo'ldi. Qizillar tayyor. Molochniklar ham bor, paltarashka ham bor bizda. Hammasi bor. Agar endi bu yerda ko'p ma'lumot aytmaymiz, sababi mana shu ko'rib turganlardek, asosiy ma'lumot narigi tomonda serib qo'yishibdi. O'zlarida qanaqa g'ish bo'lsa, o'sha yerdan narxi, razmeri va qayerlarga dastavkasi borligi haqida batafsil tushuntirib o'tamiz, ketdik. Safar aka, bu yerda har turdagi g'ishlar ko'rib turibman. Mana shuni hammasini sizdan olsa bo'ladimi? Albatta, biz birinchi qo'l zolchi monovi o'zimiz zavod, o'zimiz ishlab chiqarilgan mana BTD degan brendi bor. Bitta ko'rsataylik shuni yaqindan. Qani BTD? Ha, tepasida mana BTD. Bu nima degani? Buyuk Turon davomchilari bizni o'zimizni logotipimiz, brendimiz. Mana shu brendi bor, demak, keramik ish bo'ladi. Keramik sopol hisoblanadi. Ha, tushunarli. Bu tepadagi mana shular o'zingizlarda chiqarilsa, zavod to'g'ridan to'g'ri zavod. Bular dillerli. Bularni, misol uchun, men Turkmaniston g'ishlari, qizili i mana shu shurshaviysi bor, g'adir-budiri i flesh rangi bor, i molochniysi bor. Bular turkman. Bular turkmandikini vodiy bo'yicha biz tarqatamiz, dillerligini olgan. Nima maqsadi bor bu turkman g'ishti? O'zimizniki ham zo'r ekan. Bu ranglari tiniq. Ha. Spetsial shuna qilingan. Ha, keyin har bir teshiklari zvuk izolyatsiya nimasi hisobga olingan. Ovozni uyni ichiga o'tkazmaydi va termoizolyatsiyasini ham hisobga olingan. Qoyil. Bu haqiqiy sopol keramika. Bu ham siznikini xuddi shu Turkmanistondagi. Turkmanistondagi boshqa texnologiya asosida. Bu orqa tomoni. Bu orqa tomoni. Biznikini afzalligi ikki tomoni ham litsovoy. Oldi, orqasi. Qaysi tomoni ko'chib qolgan bo'lsa qilib bo'ladi. Bo'lib ursa ham bo'laveradi, ikkiga bo'ladi. Ham arzon tushadi. Bo'lib ursa. Xo'p, narxlari o'zingizdan boshlaylik. O'zimizniki rangini qizig'i yo'q. 3,5 ming so'mdan. Razmeri necha bo'ladi? Razmeri 6,5, uzunligi 25, eni 12 sm. 3,5 ming so'm berasiz. 3,5 ming so'm. Men obunachilarimgacha. Siz obunachilaringizga 10% skidka qilib beramiz. Ha, kelishib berasiz 10%. Albatta. Qayerdan chiqadi? Endi meni qarang, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'izistondan juda ko'p obunachilarim bor. Voha tomondan ham. Dastavka masalasiga qanaqa yordam bera olasiz? Ha, dastavkasini abiyomga qarab kelishamiz, dastavka ham qilib beramiz. Mashina texnikalari bor. Alohida bo'ladi, texnikalar bor albatta. Zo'r.
tepasidagi o'zingizdagiz. Endi pastdagi bu Turkmaniston, bu ham Turkmaniston. Bu ham Turkmaniston. Bu flash rangi mana bu. Bu flash rangi. Bu nima o'zi mana bu? Bu polga sopol hisoblanadi. Oyoq tayin issiq ushaydi. Ha, sopolni uji burchatga degan. Sopolni burchatgasiz. Polga bosiladi. Polga degani, ya'ni navestayga, ochiq zonaga, muzlamaga chidamli hisoblanadi. Qorni eritib yuboradi. Qorni o'tkazib yuboradi, eritib yuboradi. Qor ushamaydi o'zida. Ayniqsa shu odam ko'p yuradigan joylarga bosilsa, lekin mangal, tandirxonalarga bosilsa, oyoq tagidan sovuq o'tkazmaydi. Bu ikki rang razmerda farqi bor ekan, har razmeri bormi buni? Ha, buni ham qalini yubkasi bo'ladi. Asosan shu 3 santimetrligi yaxshi. Hadoy-a? Hadoy. Bu o'sha mashhur Rossiya. Bu Rossiyaning klinker g'ishi. Bu ham birinchi qo'l. Optim narxlarda qilib beramiz. Buni Rossiyada yurganlar bilishadi-a? Juda yaxshi bilishadi. Buni Rossiyada yurgan ustakalarimiz o'z sifatini bilishadi. Bu narxni aytib o'tmayapsiz aka, bu qanaqa-ni? Buni kvadrati 110 mingdan. 110 ming so'mmi? Donasi nechta pulga tushadi shunda? Donasi 3300 dan 33,5 ta bo'ladi bir kvadratida. 3300 so'm ekan, zo'r. G'ishti razmerida. Bu necha pulga beradi? Buni 8200 so'm qilib beramiz. 8200 rossiyskiy. Rossiyskiy. O'zi qimmat g'ish. Ha, bu o'zi narxini bilishadi. Bunga 100 yil ham kafolat berishar ekanda. Buni Turkmaniston markasi 250 marka. 250. 250 marka. Turkmanistonnikini aytib o'tmayapsiz. Turkmanistonnikini kelishilgan narxda abyomga qarab. Ha. Abyomga qarab chiqarib berasizlar buni. Hozir cheklanmagan miqdorlarda. Bu Eronmi? Bu Eronda o'sha nomerading g'ishlari. Buni suvoq qilingan uy bitgan uylarga ham ursa bo'laveradi. Ha. Uy bitgan bo'lsa, suvoq qilingan uylarga ursa bo'laveradi. Uzoq yil xizmat qiladi. Buni urgandan keyin remont qilmaydi. Bir marta pul saflaydi fasadga, shu qoladi. Boshqa remont qilinmaydi. Bu orqa tomonimi mana bu? Ha, bu orqa tomoni mana Rizvan degani mashinasi. Mashg'ulot turlar ekan. Mashg'ulot turlari. Samarqanddacha ishbozor ko'p-a buni? Albatta, buni rasmlarini tashib beramiz. Bu burchakka. Bu do'shoylari ham bor, xuddi shuni. Eronlik. Yana nima? Mashg'ulotsa to'g'ri mana shular. Hammasini xohlasa optim, xohlasa o'sha aholiga ham chiqarib beriladi. Albatta. Aholi foydalanadi. Cheklanmagan miqdorda. Ashoq azizlar, telefon raqamlarni ekranda qoldiramiz. Turkmaniston g'ishini telefon qilsanglar, abyomlarga qarab chiroq holatda narxlarda chiqarib berishadi. Manzilni bitta aytib o'taylik, mabodo bilmaganlar bo'lsa, Farg'ona viloyat. Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani Chimyondagi manzil. Chimyon bu tuman emas-a? Chimyon shaharcha. Chimyon qishloq fuqarolari. Lekin asl mashhur Chimyon. Sanatoriyalar tomonda. Kelasizlar, xullas mana shu yerda lokatsiya tashlab berasiz, mabodo kelib o'zi ko'rmoqchi bo'lsa. Albatta. Shunaqa telefon raqami ekranda bo'ladi, bemalol bog'lanishlar mumkin. Azizlar, biz o'zimiz Andijon shahridagi, ya'ni 80 metrlik boshidagi joylardamiz. Bu yerda bir necha turdagi g'ishlarimiz turibdi ekan. Haqiqiy keramik Turkmanistonning g'ishi ekan. Bu yerda Rossiyaning g'ishi ham bor, Eronning g'ishi ham bor, O'zbekistonning, Toshkentning g'ishlari ham bor akalar. Xudo xolasa joylar ko'rib turibsizlar. Bu yerda hozir mana shu mehmonxonani qurilish uchun olib kelingan g'ishlar ham bor, narik tomonda va aynan mehmonxonani ablisovka, ya'ni fasad qismiga shu g'ishlarimizdan urib ham qo'yishgan. Andijondanchi deganlar uchun Andijonda mana shu yerda va Marhamatda ham joylari bor ekan. Xudo xolasa narxlari bilan obzorni ko'rdinglar, chunki videoni boshida Chimyondagi videomizni qo'yamiz. Bu yer davomiga xudo xolasa bir qator sizlarga ko'rsatib qo'yapmiz. Bu yerda mana Toshkent g'ishi bor ekan. Bu Toshkentniki. Ya'ni bu presslangan 120-150 tonnada presslangan g'ishlar. Azizlar, biz Andijon shahridagi, ya'ni 80 metrlik boshda kurukni yonida mana shu gastinistlar uchun ham fasad g'ishlar olib kelib berishgan. Sizlarga bu yerda kichkinagina showroomcha qilib qo'yishibdi. Qanaqa g'ishlar borligi haqida qisqa ma'lumot berib o'tamiz. Akalar, bu yerda mana ko'rib turibsizlar. O'zimizni shunaqangi presslangan g'ishlar ham bor. Toshkentniki, Andijondagi bor. Bu yerda keyin sopol g'ishlarimiz ham bor. Ya'ni Turkmanistonda sopol g'ishlari bor, haqiqiy keramik. Va bu yerda Rossiyaning g'ishlari ham bor. O'sha o'zingizlarga mashhur bo'lgan ana shu g'ish. Bu g'ishda ofitsialni dillerlari bu akalarimiz. Ko'rib turibsizlar, buni ham boshqacha ranglaridan ham xudo xolasa olib kelib berishadi. Bu nima deyotgan bo'lsanglar, bu polga qilinadigan sopol g'ish ekan. Lekin rang o'chmaydigan sopol g'ish pol uchun qilib berishar ekan buni. Va bu yerda mana Eronning g'ishlari bor. Buni o'zingizlar yaxshi bilsanglar kerak. Ovozlar nima deyapti? Xullas akalar, bu yerda yana Eronning
bunaqa rangli g'ishtlari ham bor. Keyin bu tomonda mana ugolni burchaklar bor. Xuddi shulardan ham bor. Keyin bu yoqda endi O'zbekiston, Samarqand g'ishtlari bor va bu yerda shunaqa angali sho'rlashkarroq variant bo'ladi-ku. Bu sho'rlashmagan, prosta faktura shunaqa chiqarilgan. Bunaqa g'ishtlardan ham tavsiyalar bo'ladi. Bitta mashinasi ham berib qo'yasak-ku. Turkmanistonda flash g'ishtlari, flash qo'yiladi. Bu Turkmanistonda flash g'ishtlari ekan akalar. Qalay? Rossiyanikiga sarpal qiyoslashib ketar ekan. Xullas, sizlarga qanaqangi fasadning g'ishti kerak bo'ladigan bo'lsa, hammasini qilib berishadi. Yagina agna oporning g'ishtlari ham bor. Telefon raqamlari ekranda bo'ladi.